Bismillah. Sabr qiling kelin. Ichingizda qurtingiz bormi nima bola? E, bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kelmaysizmi siz ham ey? Hozir, hozir, mana, mana. Pishdim ovqat, hozir boryapman mana. Hozir, hozir, hozir. Bir minut. Oh, oshmi? Bitta tualetga kirib chiqay hozir. Voy. Tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir, hozir. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqat payt tutadi. Hozir, hozir, hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz ochqab ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket murdashav. Uzr, uzr. Hozir. Fuh, qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. Bir minut, hozir, hozir. Ina hozir ochlikdan o'laman. Excuse me, excuse me. E, e, o'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Chotingga kuydirib chiqqan. Sorry, sorry. Qani dada? Qani, bismillah. E, Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Hmm. Aha. Hmm. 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 E. Bo'pti. Hop. Qani endi bismillah. Padaringga la'nat. Hozir bir minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nimani sen yeringmi? Eshityapman kelin. Man senga qanaqa kabel qo'y deganim uyga. Zamikani bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizidan qo'ydingmi? Man senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham cho'tki ishlaydi. Zamikani bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga polni o'tkazsak, ishon butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r ekan. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh olinglar. Qani, bismillah. Absamad. Bola Absamad, dard Absamad. Ye, ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, sen boshla, sen kattasan. Amma kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'lim yuvay dosan. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'pmi? Yursan. Tir. Qorning och. Qorning ochmi?